Kimga qulluq qilib ko'nglin to'qlading? Tunlari xotirjam, beg'am uxlading. Bitta savolimga javobing bormi? So'nggi bor onangni qachon yo'qlading? Zor emas edi-ku bir quchoq gulga, yoki sovg'a salom, mol dunyo pulga, achchiq tillaringni botirib bolga, so'nggi bor onangni qachon yo'qlading? Hatto yoring kutmay uxlardi tunda, bir onang yo'ling poylardi shunda. Shundayin muhabbat haqqi uchunda so'nggi bor onangni qachon yo'qlading? Davron surding to'yu tantanalarda, hayoling nozanin jononalarda. Jannatning kaliti shu onalarda, so'nggi bor onangni qachon yo'qlading? Bolang bilan yeding yog'li palovlar, uyingning to'rida turdi birovlar. Uning ovloq ko'nglin aytchi, aytchi kim ovlar? So'nggi bor onangni qachon yo'qlading? Pesh qilma, pesh qilma qachondir bergan molingni. Onang nima qilar bu gazmolingni? Ko'rib yursam deydi shu jamolingni, so'nggi bor onangni qachon yo'qlading? Yuribsan-da bugun amaldor jo'ra, ishlaring ko'p, vaqting topilmas sira. Hech bo'lmasa bitta sim qoqib ko'ra, so'nggi bor onangni qachon yo'qlading? Goh dunyo quvlading, gohida mansab, goh dilin og'ritib aylading g'azab. U faqat yig'ladi, bolasin qo'msab. So'nggi bor onangni qachon yo'qlading? Onasi yo'qlardan bir so'ra qani, qayerdan beminnat mehr topgani? Qabr eshiklarin ochmasdan hali so'nggi bor onangni qachon yo'qlading? Bugun bor, bugun bor onajon bormisiz degil, oyoqlarin o'pib sajdaga egil. Shu savolga axir javobin bergil, so'nggi bor onangni qachon yo'qlading?